Barcha assalomu alaykum. Navbatdagi video darsimizda endi biz endokrinologiya bo'limini, oshqozon osti bezini ichki sekretsiya funksiyasini gaplashamiz, ya'ni pankreas fiziologiyasi. Bu videomizda asosan insulinni fiziologiyasi ketadi. Ana endi birinchi bo'lib biz glukagon haqida gaplashib o'tamiz. Glukagon bizga tanish, ya'ni insulin bilan yonma-yon ishlab chiqariluvchi gormon hisoblanadi. Ana shu oshqozon osti bezini orolchasidagi alfa hujayralar tomonidan ishlab chiqariladi. Va mana bu rasmga e'tiboringizni qaratamiz. Bu rasmda oldingi videolarimizda gaplashganmiz. Alfa hujayralar mana ko'rib turibsizlar, periferiyada joylashgan sariq rangda berilgan sxematik rasmda va glukagonni ishlab chiqaradi. Glukagonda vazifasini gaplashishdan oldin biz uni retseptor haqida gaplashib o'tsak, ya'ni biz yuqorida ham boshqa videolarda ham ko'p gaplashdik. G proteinli yoki GS retseptor deb gaplashdik. Aynan mana shu glukagonni hujayralardagi retseptori GS retseptor hisoblanadi. Mana bu G so'zi mana shunday oqsillardan tashkil topgan bo'ladi hujayra membranasida va bu adenilat siklaza bilan ishlaydi. Buni turlarini batafsil videoda gaplashib o'tamiz. Hozir aynan glukagon uchun tushuntirib o'tib ketaman. Mana e'tiboringizni qaratamiz. Mana bu bitta hujayra, target, mana glukagon borib ta'sir ko'rsatuvchi hujayra va mana bu hujayra membranasida mana 7 qator mana shunday lentaga o'xshagan oqsillardan tashkil topgan bo'ladi va bu oqsillar tashqi tomondagi effektni hujayra membranasidan ichki tomonga o'tkazib beradi. Mana ko'rib turibsizlar, mana bu esa G protein hisoblanadi. Va bu G protein o'zining 3 ta subuniti bor: alfa, beta va gamma. Tashqi tomonda ligand kelib bog'lanadi va keyin mana bu G protein aktivlashib ketadi. Buni aktivlash uchun guanazin trifosfat kerak, GTF kerak bo'ladi. Undan oldin ishlatilganda GTF qolib ketgan va buni surib chiqaradi va shuni hisobiga mana ko'rib turibsizlar, alfa, beta, gammadan alfa subunit GDF birikadi va aktivlashib ketadi. Aktivlangandan keyin mana hujayra membranasida adenilat siklaza nomlangan ferment bo'ladi. Buni aktivlab beradi. Va endi hujayraning ichidagi ATP siklik AMFga aylanadi mana shu ferment orqali. Mana shu siklik AMF hujayra ichida ortishi bo'lsa, protein kinaza A aktivlab beradi. Endi bu protein kinaza A nima desa, bu maxsus protein va buni aktivlashuvi hujayraning ichkarisidagi har qanday responsni keltirib chiqarishi mumkin. Boshqa bir yonidagi yondosh fermentlarda aktivlab berishi mumkin yoki DNK sinteziga to'g'ridan-to'g'ri ta'sir ko'rsatib turib, biror bir fermentni yoki proteinni miqdorini oshirib berishi mumkin. Ya'ni bu yerda glukagon ichkariga kirmasdan faqatgina mana shu retseptorni stimullab berib, o'zining effektini keltirib chiqaryapti. Biz steroidlarda gaplashgandik, ular lipofil bo'lganligi uchun bemalol mana bu membranadan o'tib turib, ichkaridagi retseptorga bog'lanayotgan edi. Shuni hisobiga buni asosiy funksiyalardan bittasi mana glukogenoliz. Ya'ni glikogenni parchalab qonda glukoza miqdorini oshirib beradi. Bu ham effekt xuddi shunday mana protein kinaza A endi mana shu glukagonni effektini chiqaradi va glikogenni zaxirasi bo'ladi, uni parchalovchi fermentlarda aktivlashtirib beradi. Shuning hisobiga hujayra ichidagi glikogen parchalanib, glukoza qonga chiqishni boshlaydi. Yoki xuddi mana shu fermentativ funksiyasi hisobiga glukoneogenezni oshirib beradi. Glukoneogenez bu o'zi glukoza bo'lmagan, tarkibi shakar bo'lmagan boshqa laktat, alanin, aminokislotalardan tashkil topgan moddalardan glukozani hosil qilib berish jarayonini ham aktivlaydi. Yoki yog'larni parchalab beradi, yoki ketonlarni hosil qilib beradi. Demak, umumiy qilib aytganda, buni funksiyasi qonda glukozani miqdori kamayib ketganda, ko'pincha mana ochlik paytida buni faolligi oshadi va qonda glukozani miqdorini yana normaga qaytaradi. Yoki ba'zi bir stress yoki boshqa hollarda yana ham glukozani miqdorini ko'paytirib beradi. Ya'ni insulinga teskari ishlaydi, kontrinsulinar gormonlar qatoriga kiradi. Hamma effekti asosan fermentativ funksiyalarda aktivlashuvi hisobiga mana shu G protein bilan birgalashib kechadi. Bular haqida yana batafsil videoda gaplashamiz. Endi buni regulyatsiyasi qanday bo'ladi, qanday boshqariladi degan savolga javob beramiz. Mana ko'rib turibsizlar, gipoglitsemik holat, ya'ni qonda glukoza miqdorini kamayib ketish hisobiga glukagonning sekretsiyasi ortadi, sababi yana glukozani joyiga ko'tarish kerak. Lekin yonidagi bir qancha qo'shimcha gormonlar bilan bu bloklanadi. Qaysilarisi insulin, ya'ni nimaga? Chunki insulin bilan teskari ish bajaradi bir-biri bilan. Insulin miqdorini ortishi glukagonni bloklaydi yoki amilinning miqdorini oshishi. Amilin bu insulin bilan birgalashib sekretsiya qilinadigan, ya'ni ko'z sekretsiya bo'ladigan, xuddi insulinning effektini beradigan gormon hisoblanadi. Lekin glukozani regulyatsiyasida insulinchalik ishi yo'q, lekin kelasi bir xil vazifani bajaradi. Bu ham bloklab beradi va somatostatin, biz gaplashib o'tganmiz, somatostatin ana shu o'sish gormonini teskari effektini qilib beradigan bloklovchi ta'sirini ko'rsatadi va boshqa mana bu
pankreas oralchadagi delta sellardan ham chiqadi. Bu tarqoq joylashgan edi va bu ham ko'pgina inhibitor effektlarini namoyon qiladi. Va hiperglitsemiya holatida ham glukagonda chiqishi kamayadi, chunki qonda glukoza miqdorini ortishi glukagonga teskari ta'sir ko'rsatadi. Navbatdagi slaydimizda endi biz insulin gormoni haqida batafsil gaplashib o'tamiz. Dastlab insulin qanday sekretsiyalanadi, shuni ko'rib olsak. Demak, insulin mana shu oralchadagi beta hujayralardagi donador endoplazmatik to'rdan paydo bo'ladi. Nima uchun? Chunki bu peptid gormon hisoblanadi. Tarkibi oqsildan iborat. Birinchi bo'lib insulin sintezini ko'rib o'tsak, mana bu rasm chiroyli tushuntirib qo'ygan. DNKdan transkripsiya yo'li bilan informatsiya RNK paydo bo'ldi va bu RNK keyinchalik sitoplazmaga o'tdi va mana bu donador endoplazmatik to'rni ko'rib turibsizlar, mana bu ribosomalarda dona-dona joylashgan. Mana shu informatsiya RNK borib turib ribosomalarda oqsil sintezi ketdi va birinchi bo'lib dastlab pre-proinsulin paydo bo'ladi. Pre-proinsulinning tarkibida signal peptidi bo'ladi. Maxsus ana shu peptid kesib tashalgandan keyin proinsulin holatiga o'tadi. Mana ko'rib turibsizlar, mana proinsulin holat. Endi proinsulin tarkibida nima bo'ladi? Ko'rib turibsizlar, mana bunda siyoh rang va sariq rangi ikkiga bo'lib qo'yilgan. Mana bu sariq ranglisi S peptid hisoblanadi. Yuqoridagi siyoh rangi bo'lsa, bu aminoksidlardan tashkil topgan va orasida disulfid bog'lari bor bo'lgan insulin gormoni. Dastlab proinsulinda ikkalasi ulangan bo'ladi, keyin mana bu mana ko'rib turibsizlar, cleavage site deyapti, shu orqali ikkiga bo'linib ketadi. Ana endi mana bu proinsulin endoplazmatik retikulumdan mana bunday granula holatga o'tadi, vezikula holatga o'tib turib, mana Golgi apparatidan o'tib turib, tashqi tomonga sekretsiya bo'lishi kerak bo'ladi. Shu paytda 3-chi bosqich vujudga keladi, ya'ni proinsulin ham ikkiga bo'linadi. Va ko'rib turibsizlar, mana bu joyda beta hujayralardan maxsus peptidaza oqsillari hisobiga mana bu joydan bo'lib qo'yadi. Mana cleavage site'dan bo'lib turib, S peptidga alohida va yuqoridagi insulinga alohida mana ikkita qismga bo'lib qo'yamiz. Mana bu insulinimiz vazifasini hozir gaplashib o'tamiz. Haqiqiy biz biladigan gormonimiz yetilgan holati shu. Mana bu S peptid bo'lsa, bu ham insulin bilan yonma-yon ko'sekretsiya bo'ladi. Buni vazifasi haligacha to'liq o'rganilmagan, lekin qonda miqdori analizlarda olinadi. Hozir buni gaplashib o'tamiz. Demak, biz shu yerda bir narsani bilib olishimiz kerak. Demak, 4-chi bosqich mana bu vezikula Golgi apparatidan chiqib va S peptid va insulinga teng miqdorda ikkalasi bir xil konsentratsiyada ajraladi. Xo'p, endi ikkala insulin ham S peptid ham miqdori oshib ketishi mumkin. Qachon? Ko'pincha insulin sekretsiyasi bilan bog'liq bo'lgan kasalliklarda. Masalan, uchun qandli diabetning 2-chi formasi. Bunda insulinda retseptorda muammo bo'ladi, shuning hisobiga insulinni miqdori oshib ketadi. Ana shu retseptorni sezishi uchun insulin sekretsiyasi yuqori bo'ldi, ham S peptid ham insulin ham yuqori. Va insulinni sekretsiyasini oshiruvchi dorilar bor. Buni farmakologiyasida batafsil gaplashamiz. Shular ham mana shu beta hujayralardan insulinni sekretsiyasini oshiradi. Bunda ham S peptidning miqdori ham insulinning miqdori ham teng miqdorda ortadi. Va beta hujayralarda o'smalari bor. Mana ko'rib turibsizlar, insulinomalarda. Bularda ham tumor hisoblanadi, o'sma miqdori sintezi oshib ketadi. Shuning hisobiga S peptid ham insulin ham teng miqdorda oshadi. Lekin ba'zan egzogen insulin dorilarimiz bor. Ya'ni bu tashqi tomonda yaratilgan bu peptidlar sun'iy yaratilgan bo'ladi va mana bu insulinni o'zi bo'ladi xolos. Ular tarkibida S peptidi bo'lmaydi. Shuning hisobiga qonda insulinni miqdorini ortishi, lekin S peptidning miqdorini kam bo'lishi, demak, egzogen tashqi tomondan insulin olganligidan darak beradi. Agar insulin miqdori oshib ketsa yo S peptid ham umuman teng miqdorda oshsa, demak, ikki tarafdan insulin sekretsiyasi oshgan bo'ladi. Mana shu narsa laboratoriyalar uchun juda ham muhim. Demak, insulin pankreasda sintezlanadi va mana ko'rib turibsizlar, ham buyrakda, ham jigarda tozalanib, organizmdan chiqib ketadi. Ya'ni bilamizki, har bir oqsilda o'zini yashash muddati bor, yarim yemirilish davri bor. O'zini vazifasini bajarib bo'lgandan keyin parchalanib, zararsizlantirilib, CD'dan yoki jigardan chiqib ketadi va yangisi oshqozon ustidan yana sintezlanaveradi. Ana endi insulinni retseptor haqida gaplashib o'tsak, xuddi glukagonga o'xshagan hujayrani membranasi retseptor bo'ladi, lekin buni retseptori G proteinli emas. Tirozin phosphorylation, ya'ni tirozin kinazali retseptor hisoblanadi. Ya'ni insulin ta'sir ko'rsatganda mana bunda retseptor shaklidagi protein va buni tirozin aminoksidasini tashkil topgan uchlari bo'ladi. Va endi insulin retseptorga kelib ta'sir ko'rsatganda bu fosforillanadi. Shuning hisobiga mana tirozin aminoksidasi fosforillab bir qancha hujayrani ichida ishlarni bajaradi. Ya'ni mana ko'rib turibsizlar, hujayrani o'sishi, DNK sintezini aktivlab yuboradi.
biz yana aytib o'tamiz, insulin bu growth factor hisoblanadi. Ya'ni growth factor deganda birinchi embrion rivojlanayotgan paytda faqatgina buning vazifasi glukoza emas, glukozani o'zlashtirish emas, balki hujayrani o'sishi, bo'linishi, umuman barcha jarayonlarga ta'sirini ko'rsata oladi. Shuning hisobiga mana hujayrani o'stirish, DNK sinteziga ta'sir ko'rsatyapti. Keyinchalik u yetilib bo'ldi, endi haqiqiy odam bo'lib dunyoga keldi. Endi buni asosiy vazifalardan biri bo'lib qoladi glukozani regulyatsiya qilish. Va endi bu tirozin fosforilation bo'lgandan keyin DNKda sintezlanishi, DNKdan mana bu glut oqsillarini sintezlashi ham oshib ketadi. Ha, bu glut transportyorlari hujayralarda yuzasida mana bunday transportyor bo'lib, tashqi tomondan glukozani hujayraning ichiga olib kirib berish vazifasini bajarib beradi. Mana ko'rib turibsizlar, insulin keldi retseptorga va glutorda sintezini oshirdi. Hozir gaplashib o'tamiz, har bir glutlarning turlari qaysi hujayralarda bo'lishini. Shuning hisobiga glukoza ichkariga kirdi va ichkariga kirib turib, glikogen bir qancha zaxira moddalarga aylanadi. Mana ko'rib turibsizlar, yana bir vazifasi glikogenni, yog'larni, proteinlarni sintezlab, hujayrani o'stirib, zaxiralab berish edi. Mana shu insulinning asosiy retseptordagi vazifasi. Demak, endi insulinning bir qancha funksiyalarini ko'rib o'tamiz. Insulin o'zini retseptoriga birikkandan keyin, uni retseptorini aytib o'tdim, yuqorida tirozin kinazali retseptor hisoblanadi. Va shuning hisobiga tirozin kinaza fosforilashi bir qancha hujayra ichidagi effektlarini sodir qiladi. Shuning hisobiga glukoza uptake'ini, ya'ni tashqi tomondan glukozani o'zlashtirishni oshirib yuboradi. Ya'ni transportyorlarni paydo qilib beradi. Qaysi hujayralarda, shu ham muhim, insulin dependent tissue'larda, ya'ni insulinga bog'liq bo'lgan, insulin kerak bo'lgan hujayralarda. Ular qaysilar? Mana ko'rib turibsizlar, insulin dependent glukoza transportyorlari bular glutorlar hisoblanadi. Ya'ni mana shu glukozani transportlovchi oqsillarning 4-chi turi. Bular adipocit hujayralarda, ya'ni yog' hujayralarida va skelet muskullarida joylashgan. Ya'ni bundan kelib chiqadiki, mana shu yog' hujayralari va skelet muskullari faqatgina insulin bo'lsagina tashqi tomondan glukozani ola oladi, bo'lmasa qiynalib qoladi. Va boshqa hujayralarimiz ham bor, mana ko'rib turibsizlar, insulin independent, ya'ni insulinga bog'liq bo'lmagan transportyorlar. Bular insulinning miqdori oshadimi, pasayadimi, unga farqi yo'q, bular doimiy bo'ladi, o'zi ko'paygan holatda bo'ladi. Endi ko'rib turibsizlar, mana glutorlarda qayta joylashganligini bilib oldik, buni yodlab olishimiz ham kerak, chunki ko'p keyslarda va klinik ahamiyatga ega. Va mashq bajargan paytimizda ham mana glutorlarda ekspressiyasi oshadi. Hozir buni mexanizmini ko'rib chiqamiz. Endi e'tiborimizni mana bu rasmga qaratsak, demak, mashq bajarishimiz insulin va glukoza transportyorlarini bir-biriga bog'liqligi. Mana buni muskul hujayrasini misol qilamiz va muskul hujayrasini yuzasida mana bunday glukozani transportyorlari kerak. Va bu mashq bajarganimizda bular miqdori ortishi kerak, chunki muskulimiz o'ziga energiyani glukozadan oladi va qondagi glukozani ichkariga kirgizib berish uchun mana bu insulin kelib, uni retseptorga ta'sir ko'rsatadi va retseptorni yuqorida aytib o'tdim, tirozin kinazani faolligiga ega. Va kelib o'tirgandan keyin tirozin oqsillar aminokislotalari fosforillanadi. Shuning hisobiga hujayra ichidagi bir qancha fermentativ yo'llar aktivlashadi. Misol uchun mana bu PI3K pathway yo'li, buni yodlab olishimiz shart emas, shunchaki bilishimiz kerak. Bular aktivlashib, fermentativ funksiyalar aktivlashib mana bu hujayra ichidagi sintezlangan o'sha glukoza transportyorlarini hujayra membranasiga olib chiqishi kuchayib ketadi. Yoki muskulda o'zini qisqarish jarayoni ham, muskul qancha ko'p kontraktura bo'lsa, hujayra ichidagi kalsiy, kalmojininlarga bog'liq bo'lgan bir qancha faktorlar ham mana shu glukoza transportyorlarini hujayra yuzasiga olib chiqib beradi va ko'proq glukozani ichkariga tortib, energiya sifatida foydalanadi. Endi e'tiborimizni mana bu jadvalga qaratsak, osongina tushunib olishimiz mumkin. Demak, pastki tomonda insulinning konsentratsiyasi, yuqori tomonda bo'lsa glukoza transportyorlarining ekspressiyasi. Ya'ni ekspressiya deganda uni sintezlanishi, hujayra yuzasiga kelishi. Demak, mana insulinga bog'liq bo'lganlari glutorlar sintezlanadi. Bular muskul hujayralarida va adipocitlarda. Mana ko'rib turibsizlar, ko'k rangda berilyapti. Insulinning konsentratsiyasi oshishi bilan bularda ekspressiyasi ham oshib boryapti. Endi mana uchburchak sariq rangda berilganlari insulinga bog'liq bo'lmagan, ya'ni mustaqil transportyorlar hisoblanadi. Ular mana glukoza transportyorlarining 1-chi, 2-chi, 3-chi va 5-chi turlari. Bular qayerda bo'ladi? Miyada, buyraklarda, jigarlarda, ichaklarda va qizil qon hujayralarida. Ya'ni bularda sintezlanish uchun yoki ekspressiyasi uchun insulinning miqdori muhim emas. Mana ko'rasizlar, insulin qancha oshgan taqdirda ham
bularda ekspressiyasi o'zgarmas turibdi. Yoki insulin miqdori tushib ketgan taqdirda ham bularda ekspressiyasi o'zgarmaydi. Chunki bularda oziqlanish uchun insulin hech qanday rol o'ynab bermaydi. Demak, shu yerda bir narsani bilib olishimiz mumkin. Faqatgina o'sha adipatit va muskullar birinchi o'rinda turadi insulinni funksiyasida. Yog' hujayralari va muskullar. Ana endi insulinga mustaqil bo'lgan transportyorlarni har biri qayerdaligini ko'rib chiqamiz. Birinchi bo'lim mana glut 1. Bu qizil qon hujayrasida, miyada, shu shox partada va platsenta yo'ldoshida bo'ladi. Bular insulinga bog'liq emas, doimiy glukoza transportyori bo'lib turaveradi. Glut 2 bo'lsa qayerda? O'sha pankreasdagi beta hujayrani o'zida ham bo'ladi. Nimaga degan savol tug'ilsa, ana shu beta hujayra ham oziqlanish uchun glukozadan foydalanadi. Faqat o'sha beta hujayraning ichiga glukoza miqdori ko'pgina kirsa, demak qonda glukoza ortadi deydi-da insulin sekretsiyasi oshadi. Va jigarda, buyraklarda va oshqozon hazm traktlarida ham glut 2 joylashgan bo'ladi. Glut 3 bo'lsa, miyada va platsentada yana ko'ryapmiz. Glut 5 bo'lsa, mana faqatgina fruktozani tortadigan transportyor hisoblanadi, glukoza emas va bu ko'pincha o'sha spermatositlarda, ya'ni o'sha urug' hujayralarida bo'ladi. Demak, urug' hujayra oziqlanish jihatidan fruktoza bilan oziqlanadi desak ham xato bo'lmaydi. Va gastrointestinal traktdan fruktozani qonga so'rib beradi ichakdagi enteritsitlarda. Va endi natriyga bog'liq bo'lgan glukoza transportyorlari bor. Bular natriy ham glukozani birgalashib ichkariga so'radi. Va bular ingichka ichakda va buyraklarda joylashgan. Shu yuqoridagi barchasi glukozani transportyorlari hisoblanadi. Demak, ko'rdik, insulinga bog'liq bo'lgan va insulinga bog'liq bo'lmagan turlari bor ekan. Endi miyamiz, miya haqida gap ketyapti. Shu joyda glukoza bilan oziqlanadi. Lekin glukoza yo'q paytida bizim miya hujayralarimiz keton tanachalar bilan ham oziqlanadi. Juda ham ochlik paytida. Lekin qizil qon hujayralarimiz bo'lsa, faqatgina glukoza bilan oziqlanadi. Chunki ularda tarkibida mitoxondriyasi bo'lmaganligi uchun keton tanachalarini metabolizmga uchrata olmaydi. Va glukozani ham eng isrof qilib sarflaydi. Chunki mitoxondriyasi bo'lmaganligi uchun kislorodli jarayon bo'lmaydi glikolizda. Faqatgina bir molekula glukozadan 2 molekula ATF olib, kislorodsiz anaerob parchalab sarflaydi. Shuning uchun bu aynan keyslarda bor, yogurt keyslarida qizil qon hujayralari mitoxondriyasi bo'lmaganligi uchun keton tanachalardan foydalana olmaydi. Buni yodlab olishimiz kerak. Ana endi First Aid kitobimizni pastki qismida mana bunday break lips deb nomlangan o'sha mnemonika sifatida insulinga mustaqil bo'lgan glukoza transportyorlarini bosh harflari keltirilibdi. Ya'ni miya, brain, RBC, intestine, cornea, kidney, liver, islet beta hujayralari, platsenta va spermatozoid. Mana shular break lips degani o'sha jargonda, inglizchada o'sha biror lablardan bo'sa olish degan ma'noda anglatadi. Mana shunday holatda, lekin bularni yodlab olish majburiy emas. Asosiy bilib olishimiz kerak bo'lgani mana bu glut 4, ya'ni insulinga bog'liq bo'lgan adipatit va skelet muskulini yodlab olishimiz kerak va glut 2 va glut 5 ni bilib olishimiz kerak. Bekorga o'zini qizil ranglarda berib qo'ymagan, qolganlarini sekin-sekin yana o'qish davomida esda qolib ketaveradi o'zi. Ana endi insulinni bir qancha anabolik effektlarini ko'rib chiqamiz. Demak, skelet muskuli bilan adipatitlarda glukozani transportini oshirib berishini yuqorida ko'rdik va kirgan glukozadan endi glikogen sintezlanadi va zaxira sifatida olib qo'yiladi. Va insulinni asosiy effekti anabolizm hisoblanadi, ya'ni zaxira sifatida saqlash va to'plash. Shuni hisobga mana yog'lar sintezini ham oshirib beradi. Va buyraklardan natriyda retention, ya'ni natriy tushib qoladi, qonda natriy miqdorini oshirib beradi. Va muskullarda mana protein sintezini ham oshirib beradi va muskul massasini ham oshiradi. Va insulinning miqdorini oshishi hujayralarda kaliy ionini kirishini ham oshirib beradi va qo'shimchasiga uni amino kislotalar ham kiradi. Demak, mana shu effektlarini e'tiborimizga qaratib qo'yishimiz kerak. Bu effekti hali ko'p keladi patologiyalarda, bir qancha narsalarda bizga o'rganishimiz uchun kerak bo'ladi. Ya'ni insulin ko'p bo'lganda qondagi kaliy ionlari hujayra ichiga kirishni boshlaydi va qo'shimchasiga amino kislotalar ham. Va mana glukagonni chiqishini kamaytiradi, chunki bir-biriga teskari ish bajaradi. Va adipatit hujayralarida lipoliz jarayonini kamaytirib beradi. Chunki yuqorida aytib o'tdik, bu katabolizm emas, anabolizmni kuchaytiradi, ya'ni lipidlarning parchalanishini emas, balki ularda sintezini oshirib berar edi. Endi mana shu yerda bir narsani bilib olishimiz kerak. Insulin peptid gormon bo'lganligi uchun platsentadan o'ta olmaydi.
ya'ni ona va bola homila o'rtasida barier bo'ladi platsenta, bundan insulin o'ta olmaydi. Lekin glukoza o'ta oladi. Agar ona diabet bilan kasallangan bo'lsa, onani qonida glukozaning miqdori juda ham ko'payib ketadi. Insulin o'ta olmaydi, lekin glukoza platsentadan o'ta oladi. Va endi bolaning organizmida ham, bolaning qonida ham glukoza onadan o'tganligi hisobiga oshib ketadi. Va bu glukozani ortishi bo'lsa, endi bolalarda oshqozon osti bezini mana insulinni sekretsiyasini oshishiga sabab bo'ladi. Shuning hisobiga o'sha diabetik onalarda tug'ilgan bolalarda oshqozon osti bezidagi o'sha beta hujayralar giperplaziyaga uchragan holatda tug'ilishi ham mumkin. Bu insulinning miqdorini sintezini oshishi hisoblanadi. Aynan shu case-larda bor xato javob topib qo'ymasligimiz kerak. Bu insulinning oshishi onadan o'tgan insulin emas, balki mana bu glukoza hisobiga oshgan insulin hisoblanadi. Ana endi insulin gormonining regulyatsiyasi haqida gaplashib o'tamiz. Biz yuqorida insulinda qanday funksiyalar bajarilishini ko'rib o'tdik. Regulyatsiyasi. Demak, glukoza insulindagi eng katta regulyator hisoblanadi. Hozir qanday qilib glukoza insulinni regulyatsiya qilishini ko'rib chiqamiz. Mana bu rasmga e'tiboringizni qaratamiz. Birinchi bo'lib bu 3-chi raqamda berilyapti. Bu pankreasdagi beta hujayra. Mana tasavvur qilinglar, beta hujayra va 3-chi raqamda mana bu GLUT2 dan glukoza pankreasdagi beta hujayraning ichiga kiryapti. Va bu jarayonda qonda glukoza miqdori ortgan payti biz ovqatlanib bo'ldik, ovqat yedik, qonda glukoza miqdori ortdi. Va mana bu GLUT2 hisobiga pankreasda joylashgan glukoza beta hujayraning ichiga kirdi. Va mana bu GLUT2 ni biz gaplashib o'tganmiz, yuqorida insulinga bog'liq emas. Bu doimiy turaveradi. Endi glukozadan glikoliz yo'li bilan ATF paydo bo'ladi energiya sifatida. Va ATFlarning miqdorini ortishi hujayra ichidagi mana bunday kaliy kanallari bo'ladi. ATFga sezgir bo'lgan ATF ko'p bo'lganda bu kanallar yopilib qoladi. Va bu kanallarning yopilishi hujayra ichidagi kaliylarning miqdorini ortib ketishiga sabab bo'ladi. Va kaliylarda plus ion bo'lganligi uchun hujayraning ichini musbat zaryadlarga sekin to'lishni boshlaydi. Shuning hisobiga hujayra depolarizatsiya bo'ladi. Ya'ni misol uchun -70 bo'lsa hujayraning ichi o'rtacha tasavvur qilaylik, mantiqan bu ko'tarilishni boshlaydi. Sekin -60, -50 shu paytda mana bu devorida kalsiy kanallari ham joylashgan bo'ladi hujayra devorida. Bu kalsiy kanali voltaj darvozali bo'ladi. Voltaj darvozali deganda ma'lum bir ichkaridagi ionlarning miqdori, zaryad ma'lum bir miqdorga yetgandagina ochilib ketadi. Mana shu holatda -70 dan 60 ga tushdi, 50 ga tushdi, shu holat kelganda mana shu darvozani ochilishiga kerak bo'lgan energiya yetib keladi. Va bu kalsiy kanallar ochilib ketib qoladi-da, tashqaridan kalsiylar ichkariga kirishni boshlaydi. Va intraselyular kalsiyning miqdori oshadi. Va kalsiyning miqdorini oshishi mana bu vezikullarda tayyor turgan insulin bo'ladi. Buni membrana bilan bir-biriga yopishtirib turuvchi sinayr oqsillari bo'ladi. Mana membrana bilan yopishtirib turuvchi sinayr oqsillari va buni yopishtirishda asosiy vazifasini kalsiy yo'llari qilib beradi. Kalsiy yo'llari membrana bilan mana bu vezikullarni bir-biriga yopishtirib, insulinni qonga sekretsiya qilib beradi. Shuning hisobiga qonda insulinning miqdori ortadi. Demak, 0 dan boshlasak, qonda glukozaning miqdorini ortishi, glukozaning beta hujayrasining ichiga kirib, kaliy yo'llar, kaliy kanallarini bloklab, ichkarida kaliyni oshirib, depolarizatsiya chaqirib, kalsiy kirishiga sabab bo'ladi va insulinni sekretsiyasini oshirib beradi. Ya'ni glukoza insulinda eng katta regulyator hisoblanadi. Ana endi insulinni oshishi ikki xil mexanizmi bor. Oral glukoza bor va intravenoz glukoza bor. Ya'ni bir-biridan o'zini solishtiramiz. Ya'ni biz biror-bir ovqat yeganimizda yoki misol uchun shakar yoki novot yeganimizdagi glukoza hisobiga insulin yaxshiroq ortadimi yoki intravenoz qon tomirga to'g'ridan glukoza quysak insulinning miqdori ko'proq oshadimi? Xo'p, hozir bu savolga javob beramiz. Birinchi bo'lib to'g'ri javobni aytib o'tkitaman. Biz og'izdan oral glukoza iste'mol qilganimizda insulinning sekretsiyasi ko'proq oshadi. Bunga sabab nima? Bunga sabab o'sha oshqozon hazm traktimizdan ishlab chiqariluvchi inkretin deb nomlangan moddalar bo'ladi. Inkretinlarga misol tariqasida mana glucagon like peptide. Nomi shunaqa. Glucagon like peptide qisqartmasi GLP1. Mana shuni yoziladi. Yoki glukoza dependent insulinotropik polipeptid. Bu uzun nomi shunaqa, qisqartmasi GIP deb yoziladi. Mana shu GIP, GLP1 lar inkretinlar hisoblanadi. Bu inkretinlar oshqozon hazm traktidan ishlab chiqariladi. Va bu ko'pincha ovqat yeganimizdan keyin chiqadi.
Ovqat yeganimizdan keyin hazm traktimiz bu gormonlarda inkretinlarni chiqarib, beta hujayraga borib ta'sir ko'rsatadi-da, beta hujayrani insulinga sezuvchanligini oshirib beradi. Ya'ni aral glukoza ikki xil mexanizm bilan ketyapti. Birinchisi, mana bu glukoza o'zi to'g'ridan-to'g'ri oshqozon hazm traktidan, mana bu oshqozon hazm traktidan so'rilib turib, qonda miqdori ortishi hisobiga mana bu glut 2lar orqali kirib insulin sekretsiya qilib bersa, ikkinchi usuli bo'lsa, inkretinlarning sekretsiyasini oshirib turib, to'g'ridan-to'g'ri mana shu beta hujayrani glukozaga nisbatan sezuvchanligini orttirib beryapti. Ya'ni ikki xil yo'l bilan insulin sekretsiyasini ko'tarib beryapti. Intravenoz glukoza bo'lsa, faqatgina qonda glukozaning miqdori oshadi va mana bu yo'l bilan insulin chiqadi. Lekin intravenoz glukoza berganimizda inkretinlar aktivlanmaydi. Ana endi mana rasm orqali o'sha GIP yoki boshqacha qilib aytganda glukoza dependent insulinotropic polypeptidni bir qancha vazifalarini ko'rib o'tamiz. Demak, asosiy funksiyalardan biri ko'ryapsizlar, yuqorida suyaklarda hosil bo'lishini yaxshilab berar ekan va adipositet to'qimada yog'larning yig'ilishini yaxshilab berar ekan va miyada mana xotiraga yaxshi ta'sir ko'rsatar ekan va oshqozon osti bezida bo'lsa, insulinni sekretsiyasini oshirib berar ekan va insulinni sekretsiyasini qachonki biz ko'p ovqat yeganimizda glukozaning miqdori oshganda ana shu ovqat ta'sirida stimullanib oshqozon ichki traktidan ishlab chiqarilganda oshirib beradi. Normal holatda bo'lsa, buni yana bir vazifalardan biri glukoza miqdori kam bo'lganda ham chiqib turib, glukagonni sintezini ham oshirib beraverar ekan. Va mana beta sellarda apoptoz bo'lishini, ya'ni o'zidan o'zi yo'q bo'lib ketishini, parchalanib ketishini oldini olib turar ekan va mana beta sellarda proliferatsiyasini ko'payishini aktivlab berar ekan. Va mana ko'rib turibsizlar, oshqozon hazm traktida kislota sekretsiyasini ham kamaytirib beradi. Mana shu inkretinlarda asosiy vazifalaridan biri hisoblanadi. Endi biz yuqorida ko'rib o'tdik. Ya'ni aral glukoza berganimizda ko'proq insulin ajralar ekan va ana shu beta hujayralarda yuzasida bir qancha retseptorlari bor, alfa va beta retseptorlar. Mana shularda stimullanish hisobiga ham insulinda regulyatsiyasi mavjud. Ya'ni bir mnemonika bor, ya'ni bilib olishimiz kerak. Mana bu beta sellda insulin ishlab chiqariladi va alfa selldan glukagon ishlab chiqariladi. Va endi ularda yuzasidagi retseptorlari bir-bir bilan mashg'ul qolgan bo'ladi. Ya'ni mana bu beta sellda insulinda alfa retseptor bo'ladi, alfa 2 retseptor. Glukagon ishlab chiqaruvchi alfa hujayrada bo'lsa, beta 2 retseptor bo'ladi. Endi mana bu joyda aytayaptiki, agar alfa 2 retseptor stimullansa, insulinda sekretsiyasi kamayadi mana. Nima uchun? Chunki bu alfa 2 retseptorda biz oxirida retseptorlar mavzusida gaplashamiz. Ingibirlovchi ta'sir ko'rsatadi. Ya'ni ichki tarafda ingibirlab qo'yib, beta hujayralardan insulinning sekretsiyasini buzib qo'yadi. Bu qachon? Alfa 2lar bilamiz, adrenergik retseptor hisoblanadi. O'sha adrenalin, noradrenalin o'sha stress paytida bo'ladi. Stress paytida ularda aktivligi oshib turib, alfa 2larni stimullab qo'yib, insulinning chiqishini bloklab qo'yadi. Chunki stress paytida qonga glukoza miqdorini oshirish kerak, kamaytirish kerak emas. Endi beta 2 retseptorlari bo'lsa, glukagon ishlab chiqaruvchi alfa hujayralarda bo'ladi. Bu beta 2 stimullanganda ham glukagon ortadi. Glukagon miqdorini ortishi bo'lsa, qonda glukozani orttirib beradi. Keyinchalik qonda glukozani ortishi bo'lsa, insulinni ortishiga sabab bo'lishi mumkin. Yoki to'g'ridan-to'g'ri mana bu beta hujayralarining yuzasida ham ma'lum bir beta 2 retseptorlari bo'ladi. Ya'ni bu yerda aniq chegara yo'q. Faqatgina beta hujayrada alfa retseptor bor deyishimiz noto'g'ri bo'ladi. Mana shu insulin ishlab chiqaruvchi beta sellarda ham beta 2 retseptorlar bo'lishi mumkin. Bu GS proteinli retseptor hisoblanadi. Xuddi o'sha glukagonni retseptorga o'xshagan yuqorida gaplashib o'tdik. Ichkarida aktivlab turib, insulinni chiqarishini aktivlab berishi mumkin. Demak, mana shu ma'lumotlar insulinni regulyatsiyasi edi. Biz regulyatsiyasining asosiy funksiyasini, sintezlanishini batafsil gaplashib chiqdik. Keyingi videoyimizda biz insulin bilan bog'liq bo'lgan bir qancha patologiyalarni batafsil gaplashamiz. Barchaga xayr, salomat bo'linglar.